Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Ufqdagi tog'larning usti g'ara-shira oqargan, lekin osmonda sirak bulutlar orasida hamon milt-milt yongan yulduzlar ko'rinardi. Etni junjuktiruvchi sovuq shabada esar, yo'l bo'yidagi daraxtlar hamon tundagiday egilib eshilar, ro'paradagi bog'i maydon daryoday shovullar edi. Odatda Shabon oyi bunday sovuq kelmas. Samarqand bog'lari nafis qizil qirmizi rangga bo'yalib, iliq kuz oftobida mayin tovlanib, erkalanib yotardi. Har kuni bu mahalda qovun tarvuz ortilgan chetan aravalarda dehqonlar o'tar, eshaklariga savat-savat novot rang uzum ortgan bog'bonlar, qip-qizil yongan choynakday-choynakday anorlar, nashvati noklar solingan tog'oralarni boshlariga qo'ygan yigitlar bozor tomon shoshilishar, suruv-suruv qo'ylar, gohida esa qo'ng'iroqlarini jangir-jungur qilib tuya karvonlari o'tib qolardi. Bugun katta yo'lgina emas, chetan va paxsa devor bilan o'ralgan bog'lar, hovlilar, uylar hammasi jimjit. Go'yo Dorussultona Samarqand tahlika ostida qolganini odamlargina emas, parranda va darrandalar ham sezganday, na qushlarning sayrashi eshitiladi, na qo'y-qo'zilarning marashi. Hatto itlar ham pana-panaga kirib ketganga o'xshaydi. Ali qushchi Qusam ibn Abbos maqbarasidan o'tib, chapga burilganda oldinda, Registon tomonda, yo'q, undan ham narida Ko'ksaroy maydonida nog'oralar gumburladi. Nog'oralarga karnaylarning narasi qo'shilib, yer u ko'kni larzaga soldi. On hazrat otlanib tur. Ali qushchi xayolan ustodiga omad tilab, yuziga fotiha tortdi. U tosh terilgan katta ko'chaga chiqib, masjidi jomiyaga burilganda, orqadan Shohizinda qabristonining ro'parasidagi xonaqoq tomondan Yo Alloh, dosyo Alloh degan nido eshitilib, bir to'da darveshlar ko'rindi. Ignilarida janda, boshlarida echki terisidan tikilgan uchlik quloq, qo'llarida isiriq tutatilgan kachkul. Darveshlar ko'zlarini yumib, boshlarini bir me'yorda tebratishib, jazava bilan zikr tushib kelishardi. Yo Alloh, dosyo Alloh, haq dosyo Alloh, foni dunyo deganlar, taqvoni tark etganlar, hamdu sano demasdan kayfi safo deganlar, gunohiga adad yo'q, tongla mahshar madad yo'q. Yo Alloh, dosyo Alloh, haq dosyo Alloh. Qalandarlar isiriqning o'tkir hidini taratib, bir me'yorda chayqalishib Yohu hu laganlaricha ala qushchining yonidan o'tib ketishdi. Ala qushchi o'zini chetga olib, ularni o'tkazib yuborarkan, eng orqada ketayotgan, qop-qora soqoli ko'ksiga tushgan, ko'zlari yonib turgan barvasta darvish o'girilib qaraganini ko'rdi-yu, yuragi shig etdi. Bu o'sha kechasi ustod so'ragan Qalandar Qarnoqiy degan darvish edi. Qalandar Qarnoqiy unga bosh irg'ab bilinar bilinmas ta'zim qilganday bo'ldi. Ala qushchi uning yag'rindor baquvvat qaddi-qomatiga, juldiri chiqib titilib ketgan xirqasiga tikilganicha to'xtab qoldi. So'ngra bir-bir bosib, masjidi jomining yon tomonidagi tor ko'chaga burildi. Qalandarlarning yo Alloh dos yo Allohsi uzoqlashib borar, lekin ala qushchining ko'z oldidan darveshning sersoqol yuzi, allaqanday dardli nigohi ketmas edi. Qalandar olis Yassi shahri, to'g'rirog'i Yassi yaqinidagi Qarnoq qalasidan edi. U bundan qariyb 20 yil muqaddam Qipchoq xoni Baroq o'g'lon Sig'noq va Yassini bosib olgan yili bir guruh yigitlar bilan Mirzo Ulug'bekdan madad tilab kelgan edi. O'sha yili Sayxun bo'ylarida Baroqxonga qarshi bo'lgan jang jadalda Qalandar mislsiz jasorat ko'rsatib, ustodni o'limdan asrab qolganlardan biri bo'lgan edi. Lekin bu yurishda uning eng aziz do'stlari, Yassi va Sag'noq yigitlari halok bo'lgan. Shu boisdanmi, yo Mirzo Ulug'bek qattiq mag'lubiyatga uchrab, Yassi g'animlar qo'lida qolganidanmi, xullas Qalandar sipohilikni tark etib, ilm-fanni ixtiyor etgan edi.
U sipohi kiyimlarini madrasa toliblarining saropolariga almashtirib, boshiga dastor o'rab, madrasayi Ulug'bekda ala qushchi bilan Mavlona Muhiddin qo'lida tahsil oldi. Ilm sohasida ham ko'p zukko chiqib, ustodning mehriga muyassar bo'ldi. Xususan, Turkiyada ko'p nafis she'rlar bitdi. Ammo bu orada falakning o'yinini qarang. O'z ustozi Mavlono Muhiddinning qizi Xurshida Bonoga ishqi tushib qoldi. Mavlono Muhiddin odamiylik qilib, shogirdini kuyov qilishga rozilik bildirdi. Ammo otasi Hoja Salohiddin Zargar faqir shoirni suyukli nevarasiga nomunosib topib, shoirning rayini qaytardi. Shu serzavq dilkash shoir to'satdan o'zini hammadan olib qochadigan bir zohidga aylandi. Sal o'tmay u madrasani tark etib, gadolikka yuz tutdi. Bu voqeadan keyin ala qushchi uni bir necha bor ko'rgan edi. Lekin Qalandar ustodini ko'rsa ham ko'rmaganlikka olar, ko'zlarini yumib, quloqlik boshini tebratib, zikr tushganicha o'tib ketardi. Bugun nechundir o'girilib qaradi. Bosh irg'ab ta'zim qilganday bo'ldi. Bu ta'zim kamoli hurmatdanmi yo bilaks tahdid ishorasimi? Olisda ko'ksaroy tomonda hamon nog'oralar gumburlar, karnaylar suron solardi. Ko'chalar, guzarlar hamon kimsasiz, osuda. Odatda bu mahalda katta charm meshlarini bo'yinlariga osib olgan meshkopchilar ko'chaga suv sepib, farroshlar hamma yoqni yoq tushsa yalagudek qilib, supurib sidirib qo'yishar, so'ng ko'chaning ikki yuzidagi rasta-rasta do'konlar ochilar, temirchilar qoralarga saksovul, ko'mir qalab, gup-gup bosqon urar, norg'ul, pahlavon jussa taqachilar osmonga sapchigan asov otlarni zorlik shinatib taqa qoqar, sangtaroshlar marmar toshlarni cho'kichlab, naqshinkor buyumlar yasashar, charxchilar uchqun sachratib, pichoq va oybolta charxlashar, suyaktaroshlar qilich va xanjarlarga qimmatbaho dasta yo'nishar. Gilamdoz va shohchilar, sandiqchi va beshiksozlar, duradgorlar, kulollar, chilangarlar, misgarlar ishga kirishar, hamma yoq taraq-turuq bo'lib ketardi. Bu paytda nonvoylar non yopishga, holva furushlar holva, somsapazlar somsa, kabobpazlar kabob pishirishga kirishar, havo issiq, non va somsa, piyoz va kabobning tutun aralash achchiq va xushbo'y hidiga to'lardi. Hozir esa do'konlar berk, hamma yoq suv quyganday jimjit. Ala qushchi bu rastalarni sevar. Qo'li bo'sh kunlari yo mutoladan charchagan paytlari aksariyat shu yerga kelib, ustalarning ishiga razm solib, ular bilan suhbatlashib o'tirishni yaxshi ko'rar edi. Nahot sokin daryoday bir me'yorda oqqan bu hayot dovulga uchrasa. Nahot bu cheksiz rastalar, bir-biriga tutashib ketgan do'kon va do'konchalar, nozik ustaxonalar hammasi zirzabar bo'lsa. Ala qushchi ko'ngli bir xil bo'lib qadamini tezlashtirdi. Tor ko'cha chekinib, oldinda kichikroq bir guzar ko'rindi. Guzarning o'rtasida shoxlari qurib qovjirab qolgan bir tup shotut o'sardi. Shotutning o'ng tomonida boloxonasi ko'chaga qaratib qurilgan salobatli bino qad ko'targan. Boloxonaning tagida qo'sh tavaqali zarvarli darvoza. Darvozaning o'ng qanotida eshik. Maydonning chor atrofi yalpoq g'ishtdan qurilgan qator uylar bilan o'ralgan. Bu Salohiddin zargarning do'konlari bo'lib, ular ham berk. Har bir eshikda otning kallasiday qulf. Ala qushchi darvoza oldida to'xtab, og'ir mis halqalarni qoqdi. Anchadan keyin ichkaridan "Savdo yo'q, do'kon ishlamaydi" degan bo'g'iq, xirildoq ovoz eshitildi. Kamina madrasai Ulug'bekdan Mavlono Muhiddinni ziyorat qilgani keldim. Kirib ayting, birodaringiz ala qushchi kelib turding. Ichkarida gurs-gurs oyoq tovushi eshitildi. Sal o'tmay, eshik qiyg'och ochilib, beliga qilich osgan qora barzangi yigit ko'rindi.
Alaqushchi tepasi yopiq qorong'i bostirmaga kirdi va tor yo'lakdan o'tib, o'rdaday keng hovliga chiqdi. Hovlining to'rt tomoni ham oldi ayvon binolar bo'lib, bir-biriga tutashib ketgan edi. Nozik nimpushti va lojuvard rangga bo'yalgan baland peshtoqlar, ayvonning o'ymakor usturlari, bezakli eshik va darchalari hozirgina chiqqan sovuq kuz oftobida charaqlab, keng hovlini allaqanday nurafshon qilib yuborgan edi. Alaqushchi hovliga kirganda, o'ng tomondagi uyning eshigi ohista ochilib, boshida to'q havorang ipak rumol, egnida to'pig'iga tushgan havorang shoyi ko'ylak, oyog'ida uchiga yoqut qadalgan bejirim kobuli kavush, tol chiviqday nozik bir qiz ko'rindi. Qiz Alaqushchini ko'rib, yuzini harir havorang rumoli bilan to'sib oldi. Oxining ko'zlariday katta serkiprik ko'zlarini yerga tikib, kaftini ko'ksiga bosib, bosh egdi. Assalom ustoz. Yo toba, bu ne holki bir necha daqiqa orasida har ikkala oshiq mashhni ham ko'rsa. Bonu ta'lim ko'rgan emasmi, uni ustoz dedi. Alaqushchi negadir ko'ngli yerib, umring uzoq bo'lgay qizim dedi. Dadang uydalarmi? Uydadurlar, marhamat qiling ustoz. Xurshida Bonu qo'lini ko'ksiga qo'yganicha chekinib, unga yo'l berdi. Bonuning ovozi ham chehrasiday muloyim va xiyol mayus edi. Alaqushchi ayvonga chiqib, oldin dahlizga, dahlizdan chap qo'ldagi tanish xonaga kirdi. Yerga xitoy ipak gilamlar to'shalgan, shiftiga tilla qandil osilgan bu keng chorxari xona Mavlona Muhiddinning istirohatgohi hisoblanar edi. Uyning to'rida qat-qat shohi ko'rpachalar ustida boshi par yostiqqa cho'kib yotgan Mavlona Muhiddin uni ko'rib o'rnidan qo'zg'aldi. Qo'zg'almang azizim, qo'zg'almang. Alaqushchi jadallab borib birodarining yoniga tiz cho'kdi. Mavlona Muhiddin 45 yoshlar chamasidagi qosh ko'zlari qizining qosh ko'zlariday qop-qora, oq sarig'dan kelgan nozikkina bo'ychan bir odam edi. U peshonasini shoyi qiyiqcha bilan bog'lab, boshiga uchli qora taqiya kiyib, avrasi movut qimmatbaho suvsar po'stiniga o'ranib olgandi. Mavlona qo'sh-qo'sh oltin uzuklar taqilgan uzun ingichka barmoqlarini cho'zib ko'rishdi-da, yostiqqa yonboshladi. Alloh shifo bergay. Alaqushchi yuziga fotiha tortib, do'stiga qaradi. Qalay sen? Tabibga ko'rindingmi? Mavlona Muhiddin ha deb bosh irg'adi-da, ko'zini yumdi. Xonaga madrasa talabasiga o'xshagan yosh mahram kirib, o'rtaga dasturxon yozdi. Kumush barkashlarda issiq non, somsa, piyoz po'stiday nozik chinni likopchalarda asal, bodom, mayiz olib kelib qo'ydi. Alaqushchiga xonada nimadir yetishmayotganday bo'lib, atrofiga qaradi. Qaradi-yu, bir zum ag'rayib qoldi. Ikki tomondagi kitoblarga to'lib turadigan qubbali javonlarda na bir kitob bor edi, na bir qo'lyozma. Ularning o'rniga bejirim xitoy chinnilari, chetlariga tilla suvi yuritilgan munaqqash piyolalar, guldor kumush barkashlar, o'ymakorlik bilan ishlangan nozik qumg'onchalar, rang-barang ko'za va ko'zachalar terilgan, buning hammasi yaraqlab-charaqlab keng xonani zarrin jiloga to'ldirib yuborgan edi. Alaqushchi hayron bo'lib Mavlona Muhiddinga qaradi. U hamon ko'zlarini yumib, yon boshlab yotardi. Alaqushchi ko'ngliga yopirilib kelgan allaqanday yomon tuyg'uni bosib, kecha ustoz chaqirtirgan erkan Ko'k saroyda bo'ldim dedi. Mavlona Muhiddin joyida bir qo'zg'alib, yutalib qo'ydi. Kaminaga ham chopar yubormishlar. Ta'assufkim, xastalik sabab izhori ixlos etmoqning chorasi bo'lmadi. Mavlona Muhiddin negadir qizarinqirab, Alaqushchini dasturxonga qistadi. Ajabo, u ustod to'g'risida bir og'iz gap so'ramadi. Ustod sizga salom yo'lladi. Abdulabad salomat bo'lg'aylar. Marhamat, noz ne'matdan olg'aysiz azizim. Mavlona Muhiddin shosha-pisha patirlarni ushatib, Alaqushchini dasturxonga qistadi. Alaqushchi sovuq kulimsirab, salom bilan birga ustod bir nozik tilak bildirdilar dedi.
Mavlona Muhiddinning patir ushlatayotgan nozik barmoqlari harakatdan to'xtab, havoda muallaq osilib qoldi. Ne tilak ermish? Xabaringiz bordir azizim. Bugun subhidam a'lo hazratlari Mavaronnahr sarhadiga qo'shin tortib kirgan shahzodaga qarshi yurish boshladi. Inshaalloh, 40 yil shafoat qilgan Tangri taolo bu safar ham o'z inoyatini darig' tutmas. Va lekin Alaqushchi ustodning mahsun chehrasini eslab bir intikib oldi. Va lekin bandayi g'ofil Haq taoloning ixtiyorini bilmoqdan ojiz turmiz. Agarchi Humo qushi shahzodaning boshiga qo'nib, yurt osoyishi buzilsa, rasadxonadagi barcha nodir kitoblar, barcha noyob qo'lyozmalarni asrab qolmoq siz u bizga yuklanibdir, birodari aziz. Mavlono Muhiddin yalt etib Alaqushchiga qaradi. Asrab qolmoq, buning uchun ne qilmoq kerak? Aqlimga sig'maydir. Buning uchun eng nodir qo'lyozmalar bilan noyob kitoblarni yashirmoq darkor. Rasadxonadan olib chiqib, ishonchli joyga yashirmoq kerakdir. Ishonchli joy bu dargohmi? Mavlono Muhiddinning yuzida shunday zo'r bir sarosima aks etdiki, Alaqushchi kulimsirab bosh chayqadi. Yo'q, birodar, bu dargoh to'g'ri kelmas. So'z bir kitob 10 kitob emas, 5-6 tuyaga yuk bo'ladirg'on xazina ustida boradir. Mavlono Muhiddin tilla uzuklar taqilgan ingichka barmoqlari bilan dasturxonni himarganicha jim qoldi. Bizning dargoh to'g'ri kelmasa, kamina ne qilay? Maqsadingizni anglamadim. Nechuk anglamaysiz azizim, dedi Alaqushchi zardasi qaynab. Ustod siz bilan meni eng yaqin shogirdlarim deb bu yumushni yuklagandir. Faqir huzuringizga maslahat so'rab keldim. Mavlono Muhiddinning oq sariq yuziga qizillik yugurdi. Ma'zur ko'rgaysiz, dedi u shoshib. Ko'p mushkul yumushdir bu. Kamina bu ishga qiblagohimdan bemaslahat qo'l urolmas men. Ijozat bersangiz, ul zotdan maslahat so'rasam. Alaqushchi ma'qul degan ma'noda bosh irg'adi. Mavlono Muhiddin shosha-pisha o'rnidan turdi. Yaltiroq qora charmdan tikilgan qoshiqdekkina kavushini oyog'iga ilib, shib-shib yurib xonadan chiqdi. Alaqushchi qo'lidagi guldor piyolani aylantirganicha chuqur xayolga toldi. Mavlono Muhiddin Ulug'bek madrasasiga mudarris etib tayinlangan yili Salohiddin Zargar xuddi shu hovlida butun Samarqand ahli irfoniga osh bergan edi. Oshga jannatmakon ustod Qozizoda Rumiy bilan on hazratlari ham tashrif buyurgan edilar. O'shanda Salohiddin Zargar suyukli o'g'li Mavlono Muhiddin uchun yiqqan nodir qo'lyozmalarini ko'z-ko'z qilib, a'lo hazratlarining tahsiniga sazovor bo'lgan edi. Zotan bu mavqe, bu obro, bu boylik hammasi Mirzo Ulug'bek orqasida ortirilgan edi. Ustod shogirdi Mavlono Muhiddinni shunday suyar, uning ilmi va salohiyatlarini shunday yuksak baholar ediki, yoshligiga qaramay mudarrislikka ko'tarib, katta nafaqa tayin qildi. O'g'liga bo'lgan bu hurmat ehtirom tufayli otasi Hoja Salohiddin Zargar Tarxon nomini oldi. Mirzo Ulug'bek unga savdo ahlidan hech biriga bermagan imtiyozlarni berdi, hatto tamg'adan ham ozod qildi. Qisqasi Salohiddin Zargar Mavaraunnahrdagi eng nufuzli odamlardan biriga, eng katta savdogarga aylandi. Endi bo'lsa, hayhot. Alaqushchi oyoq sharbalarini eshitib boshini ko'tardi. Bo'sag'ada fil tishidan yasalgan oppoq asosiga tayanib, Hoja Salohiddin Zargar turardi. Ignida qizil movut tun, boshida zar bilan tikilgan uchlik gilam duppi. Salohiddin Zargar poygakda to'xtab, paxmoq qoshlari ostiga yashiringan tirak ko'zlari bilan Alaqushchiga tikilib qolgan edi. 70 ga borgan bu cholning qaddi-qomati, uzunchoq oppoq yuzi, hatto kiyinishida qandaydir pinxoniy bir go'zallik bor. O'zi ham mushtekkina bo'lsa-da, zuvalasi pishiq, nigohi o'tkir edi. Alaqushchi o'rnidan turib, tavozi bilan salom berdi.
chol fil tishidan yasalgan bandiga dur va yoqut qadalgan asosini devorga suyab to'rdagi ko'rpachaga o'tib o'tirdi. O'tirarkan ali qushchi bilan o'g'liga ikki yonidan joy ko'rsatdi. Boya dasturxon yozgan yosh mahram sharpasiz odimlab kirib, o'rtadagi kumush barkashni olib chiqib ketdi va bir lahzadan keyin tilla barkashda yangi meva cheva olib kirdi. To bu ishning hammasi bajo keltirilmaguncha Salohiddin zargar chirq etmadi. Yosh mahram orqasi bilan yurib chiqib ketgandan keyingina boshini ko'tarib, o'tkir ko'zlarini ali qushchiga tikdi. Ko'p bo'ldi. Faqir kulbamizga qadam ranjida qilmagan edilar. Endi xush kelibsiz, Mavlono. Ala qushchi uning faqir kulbamiz deganiga ichida bir kulib qo'ydi. Tashakkur sizga. Huzuringizga bir niyatda tashrif buyurgan edim, taqsir. Mavlono Muhiddin bayon qilgandir. Salohiddin zargar bayon qildi degan ma'noda bosh irg'adi. So'ng qo'lidagi piyoladan xushbo'y choy ho'plarkan sekin dedi. Bu muammoni muhokama qilmoqdan burun sizga ayta turgan bir og'iz so'zim bor, Mavlono. Siz Mirzo Ulug'bek hazratlari toju taxtdan ayrilganidan xabaringiz bormi? Cholning qalin qoshlari tagiga yashiringan chaqir ko'zlari tikonday qadalib turardi. Yo'q, kamina tunda on hazratimning huzurida edim. Davlatpanoh bugun subhidan lashkar tortib. Salohiddin Tarxon toqatsizlanib yelkasini uchirdi. Ma'lumingiz bo'lg'ay, Shahzodai Juvonbaxt Mirzo Abdullatovning lashkari shu soniyada dovonda turibdi. A'lo hazratlarining jamiki sarkardalari taxtimizning valiahdi Abdullatovga bayat etgandir. Ala qushchi buni kechasi ustodning o'ksiz ruhidanoq sezgan edi, lekin Salohiddin zargarning saltanat sirlarini bu qadar yaxshi bilishi uni hayratga soldi. Ullol bo'lib yer ostidan Mavlono Muhiddinga qaradi. Mavlono Muhiddin go'yo bu noxush xabardan ezilib ketayotganday boshini yelkalari orasiga olib, g'ujanak bo'lib o'tirardi. Endi sizga bir so'roq, Mavlono. Bu mushkul vaziyatda kazm etgan yumushingiz nechog'li xatarli ekanini mulohaza qilib ko'rdingizmi? Salohiddin zargar piyolasini o'g'liga uzatib, ala qushchiga tik boqdi. Ala qushchi ha, mulohaza qilib ko'rdim demoqchi edi, lekin chol ovozini xiyol ko'tarib, yana ma'lumingiz bo'lsin kim, dedi. Siz yashirib olib qolmoqqa jazm etgan ilm durdonalari o'tda yondirilmoqqa fatvo qilingandir. Ala qushchi bir sapchib tushdi. Qaysi johil bu fatvoni bermishdir? Shayxul Islom bo'lmoq orzusida yurgan anov johil hazrat xomush ermasmi? Bu so'zdan xulosa shukim, dedi Salohiddin zargar uning savoliga javob bermay. Kutubxonani yashirib, kufr kitoblarini asrab qolmoqni niyat qilgan osiy banda ham o'shal kitoblar gulxanida yonmog'i muhaqqaqdir. Buni astoydil muhokama qilib ko'rdingizmi, o'g'lim? So'nggi so'zlarni aytayotganda cholning ovozi tahdid bilan yangradi-yu, ala qushchi beixtiyor seskanib ketdi. Ko'pni ko'rgan, ham bu dunyo lazzatini totgan, ham umrida ko'p aziyat chekkan bu o'ktam cholning samimiyligi beshak beshubha edi. Lekin nechun bu so'zlar ala qushchining yuragiga g'uluv soldi? Nechun tunda ustod xavf-xatardan so'z ochganida cho'chimagan odam endi cho'chidi? Yo unda ish bunchalik qaltis ekanini bilmas edimi? Bas, bilganda nima qilardi? Tanlagan yo'lidan qaytarmidi? Ilm fanni tark etib, taqvo yo'liga o'tarmidi? Ulug'bek madrasasini, rasadxonani tashlab, mudarrislik taqiyasini yechib, boshiga imomlik dastorini o'rarmidi? Uning o'ylanib qolganini ko'rgan Salohiddin zargar, "O'g'lim Ali," dedi, ovozi mayinlashib. "Alloh taolo shohid, men sizni o'z farzandimdan a'lo ko'raman. Sizning boshingizga tushgan musibat o'z pushti kamarimdan bo'lgan o'g'lim boshiga tushgan musibat bo'lar. Alqissa, bu ishda ming chandon ehtiyot bo'lmog'ingizni ota o'rnida maslahat qilaman." Cholning gaplaridagi samimiyat ala qushchining yuragiga jiz etib tegdi. U minnatdorchilik bildirishga og'iz juftladi-yu, esiga yana ustod tushib, o'zidan g'ijindi. "Pur hikmat nasihatlaringiz uchun tashakkur, taqsir," dedi ala qushchi.
Faqir sizning nasihatlaringiz samimiy ekaniga shubha qilmasman. Ammo alaqushcha hayajonlanib, qult etib yutindi. Ammo so'z oddiy durdonalar, tilla va javohirlar to'g'risida emas, ilm javohirlari to'g'risida boradir. Insoniyatning eng yetuk farzandlari bunyod etgan xazina ustida boradir. Sizga ma'lumdir, ustod Mirzo Ulug'bek bu xazinani salkam 40 yil yig'mishdir. Faqir esa ustod Mirzo Ulug'bekning mehri saxovati tufayli odam bo'lgan men. Ustodning non tuzini bergan ilmini unutgan shogird ko'r bo'lur taqsir. Bas, kamina o'z boshimni asrab qolmoq murodida ustodning rayini qaytargandan ko'ra, siz aytgan xurofot gulxanida yonmoqni afzal ko'rur men. Hayajondan nafasi bo'g'ilgan alaqushchi chuqur tin olib zimdan Mavlono Muhiddinga ko'z tashladi. Mavlono Muhiddin hamon boyagi vaziyatda churq etmay o'tirar, faqat duxoba taqiya kiygan boshi yana ham pastroq egilgan edi.